Bolalar hammaga salom bolalar. Hozir biz NX2ni bilasiz Toshkent City'de pon sizlarga video qilib beramiz. Qarshi bolalar Toshkent City kelib ko'rib ketinglar 15-chida shu mashinani xudo xolasi o'z egasiga topshiramiz. Qarshi bolalar Toshkent City'de ko'proq lukmoyli tegida topasiz bu mashinani. Toshkent City kattayu Toshkent City bolalar bepul kirg'asi qilib qo'yishgan. O'shaning uchun kelinglar boshqa mashinalar ham bor, misol uchun kelsanglar vaqtingizga bolalar afsuslanmaysizlar. Hozir bilasan bu hozir mashinani bilasiz, ya'ni lukmoyl asosida ketyapti-yu, restart komandamizda ponsi lukmoyl reklamalar ketyapti. Shuning uchun hozir bolalar bunga lukmoyl tako detallariga nakleklarini yopishtirmoqchiman. Hop, birinchi o'chirtachi mana mana betga cho'tki chiqadi deb o'ylayapman. Mana lukmoyl bolalar Germaniyadan kelgan nakleklari Abdushi originali, qani opa, mana mana shunga yopishtiramiz. Qale, yorib qo'ydim, normalni turibdim bolalar. Endi qaranglar. Underground ko'rganman-da, anu bakka ham yopishib qo'yishardi, benzin bakka. Qaranglar. Hop. Betga yopishtiramiz. Voy, vashcha cho'tki chiqdi. Eng yoqadigan taraf bilasan, menga qaysi bolalar? Hozir ko'rsaman, mana ikkitasini oldim. Okay, shundoq 1 minut. Bolalar, mana rulga borib, Porsche rulini ko'rasizmi? Qanaqadirchi, mana nakleyka bor, ishoninglar, shunga mos qilib chiqarib qo'ygandek bo'lgandi. Mana qaranglar. Opa. Qaraylar, qaraylar, bismillahir rahmanir rahim. Voy, gap yo, qaraylar. Turishini jinnimi? Endi bo'lsa qaraylar. Oldi ko'rinishidan to'g'risi lukmoyl borligi bilinmaydi, lekin oldiga mana tako kapotiga sentrovkasini olamiz, kapotiga yopishtiramiz. Bola, opa. Bo'lmana endi bilmasiga o'xshab qoldim, ha. Endi bitta yana tako joyi bor. Mana bolalar, Arakal firmaniki, germanskiy nakleykalar. Buni bo'lsa, orqa oynasiga yopishtiramiz. Optashimiz. Mana mashinaga vaqti zo'r turadi, bolalar. Qale, yoqdimi? Bolalar, xudo xolasa, sizlarga faqat shu lukmoyl moyini quyishni maslahat beraman. Chunki bolalar, libboy mashinalarga bor. Qarsa sportivni bo'ladimi, sportkar bo'ladimi? Libboy katta bahaybat motorlar bo'lmaydimi? Chunki hammasiga javob beradi bu mol. Chunki bola Germaniyada bir nechta ko'p moylar chiqadi. Ularning ichida eng birinchi o'rinda nomer 1 turadigan lukmoyl bo'ladi. O'shaning uchun adashib qolmanglar. Qimmat deb o'ylasizmi? Yo'q. Takoy chomche bob jadarski naqladi. O'shaning uchun davay. Faqat lukmoyl qo'yamiz. Keyin Toshkent City kelib shu mashinani ko'rib ketamiz. Shu mashina rasmga tushib atmetga qilib qo'ysanglar lukmoyl xursand bo'lardi. Xudo xolasa 15-chi o'z egasiga topshiramiz mana. Sahnani ko'rsam, eng mini mashin sahnada o'tkazamiz. Xudo xolasa unisi vashi jinni bo'ladi. Qarchi ko'p gapirib o'tiring-a, videoni tugataman. Hammalarni kutib qolamiz. Hammaga duch xayr.